Tomdan bitta chemodan topib oldim, hozir ichini ochib ko'rsataman. Bir chemodan советский pullar. Eslaganlar bormi? Ishlatganlar bormi? Hamma nominaldan bor ekan. Dodam menga mana shu 10 so'mlik haqida ko'p aytib berganlar. Mana shu bitta 10 so'mlikni o'ziga ancha narsa olsa bo'lgan ekan. Internetdan qarasam, mana shu bitta dona 10 so'mlik hozirgi paytda o'zimizni 300 ming, 400 ming pulimizga to'g'ri kelar ekan. Bu yerda пачка qancha pul bo'ladi? И mana bu yerda mana 10 so'mlik bilan 25 so'mlik bankdan chiqqan lentada пачка si bor ekan. 10 рублей, mana пачка si 1000 rubl, kassir qo'li прям lentasida turibdi hali. И o'zimizda so'm kuponlar. 1, 5, yana boshqalari ham bor ekan. Eslaganlar bormi? Kommentariyada yozib qoldiringlar.